Palakat kelin. O'l. Adasi, ne palakatga o'xshab mani oyog'imni tagida o'ralashib yotibsiz? Adajon, ne kaktus ushlab oldingiz? Qo'lingizni olib turing, suv quyib oling. Hozir sichqonlarni qiraman, u shu pishloq bilan. Pashani bitta joyga qo'ymaysanlar. Voy qornim. Oy! Sichqon sichqon endi. Adasi, pishloq yeyman demaysizmi? O'zim berardim. Nega sichqonnikini oldingiz? Xotin bola, xotining o'tib ketsin. Bo'lmasa bitta palakat bo'ladi. Ay! Ay, oyog'im! Voy, ikkita erkak kishi bitta kir mashinani ko'tara olmadinglarmi? Tavba qildim. Kirboshani sindirding. Mayli, o'zim zo'rini olib beraman. Ay, qaramaysanmi? Naryoqdan tushmaysizmi? E? Kelin, biz qayerqa olib keldingiz? Adajon, shundoq saqachilar Nazarbek mostga ketayotganingizda chap qo'lingizda 9 etажkali uylarning birinchi qavatida diskont magazini bor. Bu yerda hozir 0012 aksiyasi ketyapti. Olg'a! Olg'a deyapti, ehtiyot bo'lish kerak. Adajon esa kir mashinani qarang, qop-qora rangi, 8,5 kilolik. LG bilasizmi, 12 oyga 799 mingdan. Ha, aytgandek adajon, 12 oyga 289 mingdan ham kir mashina olib ketsangiz bo'lar ekan. Mana buni qara, iPhone 17 Pro Max 256 taligi 12 oyga 2 million 199 ming so'm ekan. Eng muhimi, o'zim xohlagan ushbu rang ham bir xil narxda ekan. Bolam, qara, Premier televizor 55 talik 12 oyga 399 ming. Olib bersalaring futbol ko'rardim, bolam. Lekin dahshat ekan. Ada, bu aksiyalar 13 maydan 22 maygacha diskont do'konlarining barcha filiallarida amal qiladi. Qoyil. O'la palakat. Ada, uyning narsalarni sug'urta qilib qo'ymasak bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri bolam, birinchi bo'lib mani hayotimni sug'urta qilib ber bolam. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю.